Erta tongdan boshlangan saylov jarayonlarini samarqandliklar o'zgacha kayfiyatda boshlashdi. Men o'tgan saylov bilan bugungini solishtirsam, xursand bo'lganim bir narsaki, odamlarimiz juda bir ko'taringi kayfiyatda, bir nima desam ekan, juda ko'pchilik bo'lib tashrif buyurganligi bu juda odamni nafaqat bir xursand qiladi, balki hayron qoldiradi desam ham to'g'ri bo'ladi. Ayniqsa pastdarg'omlik yangi oila qurayotgan yoshlar avvalambor fuqarolik burchini ado etish uchun 755-chi sonli saylov uchastkasiga kelishdi. Nazarovlar xonadonida bugun oila qurayotgan yoshlarimiz esa o'zlarining birinchi hayotdagi kunlarini 755-chi saylov uchastkasidan boshlashmoqda. Nayman qishlog'i aholisi esa kelin kuyovning baxtli kunida sherik bo'lishdi. Yoshlarimiz kelajagimiz. Mana bu endi bir umr istalka qolayotgan kun bo'ldi-da bularga. Nima uchun to'yni aynan shu kunga tanladinglar? Bu kunga tanlaganimiz sababi bugun prezident saylovi qanday bir xushaloq bayram bo'lgani uchun istalqalari bo'lish uchun shu kunni tanladik. O'z fuqarolik burchimizni bajarish uchun ovoz berishga keldik. Biz kelajak uchun ovoz berdik. Sizchi? Payariq tumanidagi Tohir Shayx mahallasida istiqomat qiluvchi Haqnazar Lapasov hamda Nulufar Mavlonova o'zlarining baxtli kunlarini tumandagi 667-chi saylov uchastkasidan boshlashdi. Biz farovon kelajagimiz uchun o'z nomzodimizga ovoz beramiz. Sog'liqni saqlash boshqarmasidan olingan ma'lumotlarga qaraganda 24 oktyabr kuni eng ko'p chaqaloqlar tug'ilish jarayoni aynan perinatal markazda ro'yxatga olingan. Sarvinoz opaning uzoq yillar kutilgan jajji mehmoni esa aynan prezident saylovi kuni dunyoga keldi. Mana bugun prezident saylovi kuni o'g'ilchamni dunyoga keltirdim. Mana shu prezidental markaziga, xodimlariga hammasiga kattadan katta rahmat. Xudoga shukr, soppa sog'lom farzandli bo'ldim. Umarjon deb ism qo'ymoqchi edik. Mana xudoga shukr niyatimizga yetdik. Hammalariga kattadan katta rahmat. Ba'zi bemorlar esa shifoxonani o'zida ovoz berishmoqda. Bemor bo'lganim uchun saylovga borolmayman deb o'ylagandim. Saylov uchastkalariga mingdan ming rahmat. Shu yerga bemor qoldim deb shu yerga kelib xabar olib ovoz olayotgan uchun rahmat hammaga. Bu murg'akkina qalblarni ko'rib insonning ko'zi quvonadi. Samarqand viloyat perinatal markazida 24 oktyabr kuni 32 chaqaloq dunyoga kelgan. Mana shu 32 chaqaloqdan 22-tasi o'g'il bolalar, 10-tasi qiz bolalar. Bugungi kunda Samarqand viloyat perinatal markazida 368 bemorlar yotib davolanmoqda. Mana shu saylov jarayonida barcha bemorlarimiz qatnashdi. Samarqand shahridagi Saxovat uyida bugungi kunda 150 yaqin yoshi ulug' qarovchisini yo'qotgan insonlar istiqomat qilishadi. Bugun bizlar uchun shodiyona bayram kuni. Bizlar uchun qayg'uradigan, kelajagimizni o'yladigan inson uchun ovoz beramiz. Shu sababli men bizani sharoitimizni o'yladigan, kelajakda bizani sog'lig'imizni o'yladigan inson uchun ovoz berdim. В этом году выборы организованы на высшем уровне. Идет большая информация по телевидению, так что даже кто, если мало понятия, есть кто, как говорится, не знает, как кто голосовать, все верно. Mana shu yerda bo'laydigan nomzodlar bilan butun vasiylikka olingan yashovchilarimiz tanishtirildi. Ularning programmalarini o'rganib chiqishdi. Mana endi bugun saylov kuni. Bugun har bitta yashovchimiz karantin qoidalariga rioya qilgan holda chiqib yashirin ravishda o'zlarining ovozlarini berishdi. Ularga ham yengillik yaratish maqsadida saylov jarayoni 43-chi saylov uchastkasi xodimlari tomonidan shu yerning o'zida tashkil qilindi. Guvohi bo'lganingizdek, Samarqand Saxovat uyida ham bu yilgi saylov jarayonlari ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Bu kunchingiz norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.